Bana iki gündür ki Özbekistanlı bir grup jurnalistler Tojikistan'ın türlü hududlarında pres tur asosida suhbatlar olib boryapmiz. Mana biz turgan mana shu joy tog'larning juda ham baland qismida joylashgan Nuregesini mana poyda turibmiz. Osmon rangi yaqinroq, juda ham tiniq, juda shifobaxsh bo'lsa kerak. Endi ana shu Nuregesini faoliyati bilan bog'liq bu yerdagi mutaxassislarni suhbatga chorlamoqchimiz. Assalomu alaykum. Muvini Sarmadi Senergo Qalandarov Oshin Muriyevich. Demak, Qalandarov Hoshim aka, hamda Osmondis o'rinbosari, yaxshi. Mana shu Nuregesini qurilishi haqida qisqacha ma'lum bersa, qachon qurilgan va qancha kilovat elektr energiya ishlab chiqaradi? Targ'ib kes, ma'lumoti muxtasar deki, qay soxta shudu, qay istifoda etadishu va can agregat oldu va qadar niru istehsol mekanizmi. Nergoy obi norak Soli 1961 so konser shidagi agregat yaqin soli 1972 ba kordar varda shudas agregat nuhum soli 1979 iqtidori marhamat 61-chi qurilish 61-chi yil boshlangan birinchi agregat 72-chi yil foydalanishga topshirgan oxirgi 9-chi agregat 79-chi yil foydalanishga topshirilgan. Demak 9-ta agregat ishlaydi shu Nuregesi tarkibida, shundaymi? Soli 1979 agregat ba kordar varda shudas. Yaxshi. Ana shu 9-ta agregat qancha miqdorda elektr energiya ishlab chiqaradi? Ami nu agregat jam qadar neru istehsol qiladi? Loyihaviy naqsha 11.2 milliard kilovat soat meboshad. Loyiha bo'yicha 11 milliard 11.2 milliard 11 2 milliard kilovat miqdorida elektr energiya ishlab chiqarish kerak. Hozir loyiha bo'yicha mana shu miqdor bilan faqat Tojikiston to'la ta'minlasa bo'ladimi elektr energiya bilan yoki chetga ham sotyapti? Ammo miqdorda Tojikiston to'la ta'min qardan mumkin ay. Dar vaqti Tojikiston mo ta'min mekunem boz digar davlatlar mo barq medem az on jumlar Jumhuriy O'zbekiston, Qirg'iziston, Afg'oniston. Yoz paytida, yoz faslida nafaqat Tojikiston aholisini balki qo'shni mamlakatlar O'zbekiston, Qirg'iziston, Afg'onistonni ham ta'minlaydi. Elektr bilan ta'minlaydi. Elektr energiyasi bilan ta'minlaydi. Yaxshi, bitta savol. Mana shu to'g'onni qurilganiga 60-chi yilda boshlagan bo'lsa, endi ancha o'tib ketdi. Bu endi qancha suvni jamlayapti o'zida? Uni mustahkamligiga qanaqadir ta'sir qilmayaptimi? Qancha o'tgan muddat, masalan, shuncha muddat o'tib ketdi yoki qandaydir mustahkamligi bilan bog'liq choralar ko'rildi. Ya'ni in sarvanda soxtakishon qay soli 61 sakra boshlandi u in qadar miqdor qancha so guzashda bo'lsa. E kosta nashud in qadar masalan agar murat chunki obam bisor meshava jam mesha ta'sir namekunad va ya'ni mustahkami shu chi shu amir jahto. Az soli ki bali soxmon to айни замон ягон камбуди дар сарбанди мо дида нашудааст ки аз соли 1983 хиди обанборро мо то сати максимали пур карда будем то ҳамин соли 2023 ягон камбуди дар хиди сарбанд нест 83-чи йил тӯла миқдорда сув топлангандаам ҳеч қандай хато нуқс kuzatilmadi bu. Hech qanday kamchilik kuzatilmadi. Va shu mana hozir 23-chi yilga qadar biror marotaba bu sarbanda, ya'ni to'g'onda bir qanaqadir nima deydi, xavfli tomon holatda bo'lmadi, kuzatilmadi. Endi mana ham budiniyski, ammo Rossiyaga ham xidi sarban kamina nasibna zemlyanaya plotina xidi namudi sarban. Ya'ni shaqal uchun buni aytdi-da. Demak, mana buni mustahkamlagani bir-bir masalan, dunyo to'g'onlari, shohor kabini, dunyo to'g'onlari, suv omborlari asosan sement, beton bilan mustahkamlanadi. Bunlar nergoyga dunyo mega hasan. Tamom jahondagi sarban shunda betoni ayniki proyekt xidi nergoy norak, amri proyektor Вибр Кадагианки и проекты Ташинские, и соли
لایه تا بود بیان بله هم تاشکنده اشتاب شده دلیل بله که تاشکن لایه حساس است اشتاب شده لیکن بیاد سیمنت بیتون نکره ایتلیت که خبره طبیع تاشلاره و شغله سابق مستقیم بودیم دورم شد میگه که امین درست است که اگر سیمنت اسفاده نکردند فقط ایساب شغل و سنگ های امین جا شاگر امین باورناک اعتماد با اعتماد هست ساعت فویزی را به وقت شما متخصص کار کرد متخصص لایحه تشکیل کار کرد لایحه مسکو کار کرد کی با خلاصه اومدن کی در همین در روی باش همی خواهد سربان بسازن تاشکین تک متخصصلر مسکو دکی متخصصلر کرد باش ارگانه من شد سربان نمان توقانونه نمان کرد کرد اینن وقت در ریسته من شونده توقان یعنی اوشه تاش محلی تاش و شغلر قمل یستش مستقیم شو جدا مقصد موافق دیب حساب دیم یعنی جدا مستقیم بولد ده حالا ایت که متخصص دادن بره اگر اونا بوده یه خمیل لگن دیم بو مثلا بیتون ده یورل که چی میکن باشقه دنیانه سو توغاللار ده یلگن جول ده بیرده اکسین چه تفراله بطر جفت داشت مستقیم بولد ده یعنی بعضی متخصص ها با ما گفتن که اگر خطا زلزله شود هم ای چوخ ریگو شغلا یا چوخ مستقیم تر میشد که درست خیلی کردیم همین درست هست درست هست و متخصی سوهی اینان میشد متخصی سوهی سرمان در کور باشه فیرون نکن با متخصی سوهی دویر به همی سوهانی ها رحمت حاضر چه رحمت خدر لکزت شده نمی بزمان حاضر بر گروه نیست سرمان سوال داری نه بالده نه بال نوری گیسن پای دمرا سوش خدمه جای دمرا تو قصد اگرگت طول قوات نشده یکن دمی الیکتر قوات پاکستان نوزگه و قسمان بزن اوزبکستان و خراسان گره